alaykum qadrli qadr baland aziz obunachilarimiz yana sizlar bilan muxbir qiz g'oyibona ko'rishib turganimdan bag'oyatda xursandman va bugun ham kunning eng so'nggi xabarlarini yetkazish uchun harakatdaman va bugungi xabarimiz mirzo bek xolmedov nima uchun sen uchun oxirgi manzil borar joying aniq va har bitta qilgan gunohimiz uchun javob beramiz degan so'zlarni aytib o'tdilar va ushbu so'zlarni nima uchun ijtimoiy tarmoqlarga qo'ydilar mana shu xabarni to'liq tafsilotlari bilan tanishish uchun qiziqdik va sizlarga ham qiziq deb o'ylayman siz tayyor bo'lsangiz biz ham tayyormiz mirzobek halmedov sizlar uchun oxirgi manzil bu yerda hech kim bo'lmaydi faqatgina biz bizni qilgan gunohimiz va o'zimiz qilgan jabru zulmimiz qilgan har bitta ishimiz gunohimiz bularni barchasi biz uchun bir yaratgan tomonidan peshonamizga yozilgan taqdirimizni ko'zimiz bilan ko'rdik va sabr qildik ba'zida yaxshi kun bo'ldi ba'zida esa yomon kim sabr qila oldi kim esa yo'q bu hayotda yashashning o'zi bir baxt hisoblanadi degan so'zlarni aytib o'tdilar siz bilan borar inson faqat o'zingiz degan monologni yodlagan ekanlar va ushbu so'zlarda ta'sirlanib yurtdoshlarimizga o'z fikrlarini bildirib o'tdilar ha azizlar qilgan gunohimiz uchun hozir hech bo'lmasdan hozir tavba qilaylik deb o'z fikrlarini bildirib o'tdilar va ushbu syomka jarayonida mana shunday so'znilarni aytib monologni yodlab ijtimoiy tarmoqlarga joylaganlar va ko'pchilik shov qoldi mirzobek xolmedovniga nima bo'libdi yoki qaysidir qarindoshi vafot etganmi degan so'zlarni bildirib o'tdi lekin bu so'z shunchaki monolog uchun balkim aholiga o'sha deylik mana shu monologni aytib ta'sirlantirish uchun va qilgan gunohlarimizga tavba qilish uchungina qo'yilgan post degan xabarlarni ham aytib o'tdilar ha azizlar sizlar bilan qisqa fursatlar ichida men muxbir qiz bo'ldim so'nggi xabarlarga oydinlik kiritish maqsadida doim harakatdamiz agar kanalimizda yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni hamda like bosishni unutmang biz sizni ishonchingizni oqlash uchun xayrli siv uchun doim harakatda bo'lamiz hech qachon charchamanglar pozitivlikni yo'qotmanglar havolar sovib bormoqda lekin bu bizning kayfiyatimizga ta'sir eta olmaydi doim issiq yupun holatda ko'chaga chiqishingizni so'rab qolgan bo'lar edik o'zingizga va qalbingizga yaqin insonlarni ehtiyot qilishni unutmang xayr salomat bo'ling sog' salomatlikda ko'rishguncha